Xotiningizga oylik bering, pulsiz qolmasin. 10 million topsangiz, 3 millionini bering, 2 millionini bering. A, 15 million topsangiz, 2 million berib qo'ying, oylik bering, ya'ni maosh bering. U sizni uyingizda hamma ish qilib o'tirgani uchun bu sanga oylik emas. U gohida ko'chaga chiqib, sizsiz o'zi do'kondan nimadir olgisi kelib qoladi. Gohida o'zi shundoqqina chiqib, bir shuba olmasa ham, oddiy колготка olib, o'zini ko'nglini xursand qilgisi kelib qoladi. U qimmat Dior atir olmasa ham, shunchaki sizdan alohida, bolalardan alohida, anavi korzinkada bozor qilib yurmasdan, shunchaki do'kon aylanayotganda o'tib kelib, o'zi xohlagan, ichgisi kelgan yogurtni olib ichgisi keladi gohida va o'zi o'sha pulni cho'ntagidan chiqarib bergisi keladi. O'zini puli bo'lish hissini tuygisi keladi u, chunki u kun bo'yi uyda o'tiradi bolalar bilan.